Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, qo'yxonalarni yangicha variantlarni tayyorlab, sizlarga, xalqimizga e'tiboriga murojaat qilyapmiz. Xudo xohlasa, mana, chiroyli qilib bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Mana, yashil qo'yxonalarimizni ko'rsating, aka. Chiroyli qilib, mana, yashil qo'yxonalarimizni, mana, ko'rsatib o'taylik. Yangiliklarni zo'rini qilib qo'yganmiz, aka. Mana, bemalol yuvib olib, oxirlarini, mana, bitta bunday qilib taklab olib qo'yishsa, mana, juda chiroyli holatda bo'ladi. Paqirlarni qo'yib qo'yib turib, paqirlarni uni qarang, mana, unisini bunday qilib yig'ishtirib olib qo'ysangiz ham joylar taklanadi. Xullas, yig'ishtirib taklanadi, oyoqlarigacha yig'ishtirib taklanib, xudo xohlasa, bir chekkaga 30 santimetr joyga taklab qo'ysangiz bo'ladi. Hech qiyinchilik holatda emas, aka. Mana, xudo xohlasa, uni ayol kishi ham qaraveradida, aka. Xudo xohlasa, mana, chiroyli qilib, mana, paqirlarini bonus qilib beramiz, aka. Xudo xohlasa, bunimiz ikki xonali, alohida alohida har bir xonasini 1 400 000 so'mdan narx chiqarganmiz, 2 800 000 so'm qilib beramiz mana shu holatda, aka. 2 800 000 so'mdan, Aha. aka. Bo'ldi. Keyingi Bunisi, aka, bunisi bo'yi bundan jicha pastroqligi uchun 2 600 000 narx chiqarib berganmiz. Bunisi ham xuddi shunaqa, oxirlari olinib, yuvilib, taklanib, bunisi ham taklanib, tepaga qo'yib qo'ysangiz bo'laveradi. Oxirlari yavash заводской. Заводской, aka. Paqirlari bonus, xudo xohlasa, yig'ishtirib taklanadi, bir chekkaga joy bo'lib ketadi, xudo xohlasa, aka. Keyingilari qanaqa? Keyingilarimiz, aka, xudo xohlasa, mana, yig'ishtirib taklanadi. Bularimiz ham ikki xonali varianti, aka. Bunisi yig'ishtirib taklanmaydigan ikki xonali varianti. Bunimizni narxi, aka, 2,5 million so'm baho aytyapmiz, aka. Xudo xohlasa, kelishtirib beramiz. Bunisini narxini 2 million baho aytyapmiz, xudo 2 million xohlasa. so'mga qilib beryapsiz. Qilib beramiz. Faqat farqi, buni yig'ishtirib taklanmaydi, bunisi yig'ishtirib taklanadi, yig'ishtirib aka. sochiladi. Xudo xohlasa. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin, aka. Aka, Bo'ldi, mana katta variantlari. Katta variantlarni ko'ramiz. Manga ko'pgina qo'y boqaman degan akalarimizga, mana, 5 xonali variant: 1, 2, 3, 4, 5, aka. Joningiz Xudo sog' xohlasa, bularimizni kattalashgan sari narxi desa tushadi. Har bir xonasini 1 100 000 so'mdan 5,5 million so'mga mana shu holatda tayyorlab beramiz, aka. 5,5 million so'mga 5 xonali variant. 5 xonasi yig'ishtirib taklanadi bularimizdan. Aka, mana, 4 million 4 xonalisi, aka. Xudo xohlasa, bunisi ham yig'ishtirib taklanadi. Bunimizni bahosi, xudo xohlasa, 4 800 000 so'mdan qilib qo'ydik. 4 800 000. Kattalashgan sari narx tushadi, kichiklashgan sari desa narxi oshishi mumkin. Aha, joningiz sog' bo'lsin. Aka, Aka, bular mana, qanaqa? Yana boshqacha Voy, voy, необычный voy. variantlari bor, mana, aka. Uyda ayollarimiz ham qiynalmaydigan, xudo xohlasa, yig'ishtirib Dahshat, aka. taklanadi baquvvatidan. Bularimizni narxini, aka, 5 xonali 7 million so'm baho aytyapmiz, xudo 7 xohlasa. million so'mga qilib beryapsiz. Qilib beramiz, tayyorlab beramiz, aka, Joningiz xudo sog' xohlasa. bo'lsin, aka. O, mana ularni qarang. Bularimiz 1, 2, 3. 3 xonali varianti yuqorida ko'rib o'tganimizdek 2 xonali, 3 xonali, 4 xonali variantlar. Mana shu 3 xonali variant. Hozir reshotkalarni olib qo'yganmiz, aka. Mana reshotkalari. Reshotkalarni, mana, ko'rsatib o'ting. Alohida alohida chiqadi, mana, aka. Xudo xohlasa, разборка, сборка bo'ladi, aka. Bunimizni narxini 3 million 600 ming so'm qilib 3 qo'yganmiz, million aka. 600 ming so'm 3 xonali varianti. 3 xonali variant. Bunisi o'sha 2 xonali varianti, aka. Yonida yerda boqaman degan akalarimizga yerda boqsa ham bo'ladigan variant, xudo xohlasa. Yer qo'yxona. Yer qo'yxona. Ya man yerda boqaman, u qo'ylar cho'chiydi degan har xil odamlar bor, o'shalarimizga yer qo'yxonamiz, mana. Alohida alohida bu ham yig'ishtirib taklanadi. Bunimizni bahosi 1 million 700 ming so'm 1 qilib million qo'yganmiz, 700 ming aka, so'mga xudo qilib beryapsiz, aka. Aka, bu yoqdagilarni ham ko'rsatib o'ting. Aka, mana, bu yoqda eng qizig'i, mana shu yerda aytib beray obunachilarimizga, aka, Lyuks Chorva obunachilariga Joningiz sog' 100 dollarga qo'yxona qilib beramiz. Faqat farqi, aka, доставка si uni mana shu ishxonani o'zidan olib kel. Mana shu yerda ko'pchilik so'rayapti, доставка si ichida deyishyapti. Faqat buni доставка si ichida emas, aka. Ha, доставка si Доставка siga qo'shilib boradi. Ishxonadan kelib bemalol olib 1 ketsa million bo'ladi. 200 ming so'mdan 100 dollar Laboga so'mga sig'adimi, aka? Laboga. Laboga bemalol joy bo'ladi. Shuni доставка si ichida alohida, ichida emas, alohida bo'ladi, aka. Aha, bo'ldi. Qolgan Akaga 100 dollarga qo'yxonalarimiz qilib berasiz. hammasini доставка si ichida bo'ladi, Mana, aka. mashalloh, aka, Xudo joningiz xohlasa. sog' bo'lsin. Aka, bu Bularimiz yig'ishtirib qanaqa? taklanadigan varianti. Ena bola qo'ylarni tashlab qo'yishsa, yosh oilalar, yangi chekka chiqqan oilalar, ena bola qo'ylar tashlab qo'yib, boqib, Hasan Husan bolasi bo'lsa, boqib, bemalol boqadigan Ehsonga xonasi. boqaman deganlarga Ehsonga ekanda. boqaman deganlarga ham bo'laveradi. Bularimizni bahosi, aka, 2 million 100 ming so'mdan qilib beryapmiz, aka. 2 million 100 ming so'mdan taklanadigan. Taklanadigan, yig'ishtirib taklanadigan variant. Ha, katta Mana variant qanaqa, aka? Boshqacha varianti bor, mana, katta. Необычный variant, o'ta необычный. Eniga 180 bo'ladi, uzunligi 4 metr bo'ladi, aka. Uzunasiga 4 metr. Uzunasiga 4 metr bo'ladi. Paqirlarni bonus qilib beramiz akalarga, xudo xohlasa. Bunimizni narxi 5 million 500 ming so'mga mana shu holatda tayyorlab 5 beramiz. million 500 ming so'mga tayyorlab beramiz. Tom bo'ladi deysiz, manga tomli kerak deysiz, tom qo'yib beramiz. Uning ustiga 1 million so'm qo'shilib bo'ladi. Tomli desa tomon qilib beramiz. Tom desa hozir naryoqda tomlilari bor, tomlilarni ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Mana ularni qaranglar. Ularimiz, aka, 3,5 ga 1,5 размер da. 3 ta bag'da, 3 ta bag'da 8 tagacha qo'y sig'adi. 8 tagacha boqsa bo'laveradi. 8 tagacha qo'yni boqsa bo'ladi. Bularimizni narxiga keladigan bo'lsa, 4 million 300 ming so'm baho aytyapmiz. 4 million 300 ming Xudo xohlasa so'mga. Yig'ishtirib taklanadi. Доставка si ichida, vodiy bo'ylab. O, vodiy bo'yi, joningiz sog' Vodiy bo'lsin, bo'ylab aka. Доставка si ichida. Mana ularni kengilari qanaqa, aka? Aka, bunisi 3 metrga 1,5 metr. Bunimizni bahosi 4 million so'm chiqyapti, aka. Buni ham доставка si ichida, vodiy bo'ylab, aka. Vodiy bo'ylab Paqirlarni доставка si bonus qilib ichida. beramiz, aka. Xudo Nechta xohlasa. qo'y sig'adi dedingiz? Bunga, aka, narigi 3,5 metrlikka 8 tagacha qo'y sig'sa, bunga 6 tagacha qo'y sig'averadi. 6 tagacha qo'y ketaveradi 3 metrligiga. Xudo xohlasa, ha. Bulari qanaqa, aka? Необычный variant. Bularimiz o'ta необычный. Ikkita ikkitadan boqamiz, alohida alohida qo'chqorlar qurbonlikqa boqamiz degan akalarimizga, hoji akalarimizga alohida varianti. Bularimizni narxi 4 million 600 ming so'm 4 million chiqyapti. 600 jup-jup boqaverar ekan. Jup-jup boqaveradi. Xohlasa ena bolani ikkita ikkitadan tashlab qo'ysa ham bo'laveradi. Ena bola boqqani ham zo'r Ena bola variant ekan. boqqan. Mana, aka, Bulari qanaqadan? ko'rsa yuqorida ko'rsatgan 180ligimizni tomli varianti, U tomli tomli. so'rashsa, mana, aka. Falgalarigacha qo'yib berilgan. Falgalargacha qo'yilgan, yozda issiqdan saqlaydi, qishda sovuqdan, xudo xohlasa. Sovuqdan saqlaydi. Ha, Joni sog' bo'lsa. Uzunligi 4 metrga, Hop, kameraga ham sig'mayapti. ha, 4 metrga 180 bo'ladi. 4 metrga 180 endi. Aha. Tomsiz holatda yuqorida aytdik, 5,5 million so'm. Tomsiz holatda 5,5 million so'm. Tomli bo'lsa 6,5 million so'mga tayyorlab 6,5 million beramiz, so'mga xudo tayyorlab xohlasa. beraverasiz, aka. Ana yerda ham e'tibor berishsin obunachilarimiz, muxlislarimiz. Ko'p qo'ng'iroqlar bo'lyapti. Bittasini размер nimasi, tomli varianti 5,5 million so'm, bittasini tomsizi 5,5 million so'm deyishyapti. Faqat mana shu gaplarga e'tibor beringlar, aka. Buni размер i, eni kattaroq. Ana shu yerga e'tibor berasizlar, eni 180 bo'ladi. U aytayotgan qo'yxonamizni eni 150 bo'ladi. Eni kichkinagini hisobiga Eni kichkinagini tomli bo'lsa ham hisobiga 5,5 millionga chiqaveradi. Xuddi shunday, aka. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, aka, mana Bularni qaranglar. 5 xonaligimizni tomli varianti, aka. 5 xonaligimiz tomli varianti yig'ishtirib taklanadi. Bular ham Taklanadigan qaranglar. Dahshat. Xo'p, bularimizni, aka, xudo xohlasa har bittasini e'tibor bilan, mehr bilan tayinlangan, aka. Mana shunimizni 6,5 million so'm qilib beramiz. 6,5 million so'mga chiqarib beryapsizlar. Доставка si ichida, Доставка si ichida. Доставка si ichida chiqarib beryapmiz, xudo xohlasa. Katta sifatlari, sifatli, aka, mana kuchuklar har bir detali. Xudo xohlasa har bir detaliga e'tibor beramiz, aka. Bular Bularimiz, aka, 4 metrga 1,5 metrli. 4 metrga 1,5 metrli. 10 tagacha qo'y sig'averadi. 10 tagacha qo'y sig'averadi. Akalarimiz, hoji akalar salqin навес lar tagiga qo'yib qo'yib, bemalol boqishaveradi, xudo xohlasa. Bularimizni narxini 4 million 600 ming so'm baho aytyapmiz. 4 million 600 Vodiy bo'ylab, доставка si ichida. Доставка si ichida. Aha. Bunimiz ham mana o'sha Bu ham 4 metr. 4 metrga 1,5 metrli 4 metrli. varianti. Yuqorida ko'rsatganimizdek, mana, aka, Bu to'rt xonali. 4 xonali varianti. Bu yoqda mana, aka, 2,5 metrli variantlarimiz bor, xudo xohlasa. 2,5 metrli variant ham qaranglar. 2,5 metrga 1,5 metr bo'ladi. Ikkita ikkita bag'da to'rtta qo'y boqsa bo'laveradi. O'rtasida перегородка sini olib qo'ysa, beshta ham solib qo'ysa bo'laveradi. Hali urushmaydi degan holatda. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, 3 million 500 ming so'm baho aytyapti. 3 million 500 ming so'm. Hammasi доставка, bu доставка si, keyin taklanishlari qanaqa bo'ladi? Taklanishlari hammasi taklanadi, yig'ishtirib taklanadi. Mana yaqinroq olib kelsangiz, mana har bitta gayka boltlari bor. Mana yerda mana shu gayka boltlardan yig'ilishtirib sochiladi. Pol taxtalari sasna, 3 ga 9 sasnadan ishlatamiz. Xudo xohlasa, xijolat qilib qo'ymaydi, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin. Доставка si vodiy ichida bepul. Vodiy ichiga bepul, aka. Aha. Bularimiz qanaqa variant? Bunimiz, aka, yuqorida ko'rsatganimizdek 3 metrli varianti. 3 metrli variantlarimiz. 3 metrga 1,5 metr bo'ladi. O'sha aytganimizdek 4 million so'mga chiqyapti mana shu Bularni holatda. Hammasi o'sha bitta лабо da ketaveradimi vodiy Bitta ichiga? лабо da vodiy ichida ketaveradi. Ha, vodiy ichida ketaveradi. Bitta лабо da kelsalar, taklab chiroyli qilib yuklab Taklab yuklab beramiz, xudo xohlasa. Oxirlarimiz qanaqa? Pechka qaysini ko'rsatamiz, aka? Xo'p, mana bo'lmasa oxirlarimizdan ko'rsataylik, aka. Qo'y. Oxirlarimiz, mana qo'ylarni oxirlari, mana yerda. Suv idishlarni Ha, suv qilib qo'yganmiz, bejirim qilib, xudo xohlasa. Ularimizni har bir metriga 250 ming so'mdan chiqyapti. 250 ming so'mdan. Mana shu turish hozir necha Ha, metrlik? Bu 2 metrlik. 2 metr, 500 ming so'mga tayyorlab beramiz, xudo Bo'ldi, xohlasa. aka, Mana shu joningiz sog' holatda. Aha. Xudo xohlasa. Mana yerda mana hashaxonalarimiz bor. Mana hashaxonalar bor. Oxirida yangicha Общий qo'yib boqaman deganlarga, yaylovlarga qo'yib yuborib boqaman deganlarga mana bu yerda oxiri вообще boshqacha необычный variantlari, xudo xohlasa, mana press presslarni bu yerga tashlab qo'yishadi. Mana o'zimiz tashlab qo'ydik. Presslar tashlab qo'yamiz. Yemlar tagiga solib turib, mana yerga ham e'tibor berib qo'yishsin. Mana yerda mana mana ключ da qatirilar ekanda. Nozik nozik joylarga ham e'tibor berganmiz. Xudo xohlasa, mana yemlar to'kilib ketmaydi, muhimi. Muhimi yemlar to'kilib ketmaydi. Muhimi yemlar Fantasti to'kilib bo'lar ketmaydi. ekan, aka. Mana yerda, akalar, Jodilarimiz. Jodilarimiz bor mana. Xudo xohlasa, jodilarimiz необычный, o'ta bir nozik jodilardan bo'ladi. Xudo xohlasa, hamma yoqda ho'li quruqni tanlamaydi, xudo xohlasa. Ho'li quruqni tanlamasdan Aha. Foydalansa bo'laveradi. Foydalansa bo'laveradi. Bularimizni ikki xil varianti bor. Katta, kichik variant. Bularimiz hozir kichkina variantda turibdi. 650 ming so'm baho 650 ming so'mdan, a? Ha, kattalar bor, 750 ming so'm 750 qilib beramiz, ming. xudo xohlasa. Mana pechkalarimizni ko'rsatyapman keyin. O, pechkalarga. Pechkalarimiz bor, xudo xohlasa. Cho'yanli, ichlarini ham juda yaqinroq ko'rsatib, Chugun ekan ichlari. Pechkalarimiz, aka, cheklangan miqdorda qoldi. Oz miqdorda qoldi. Ya'ni xudo xohlasa 750 ming so'm sotdik. Sizni lyuks chorva klientlari uchun 650 ming so'mdan berib yuboramiz, sog' xudo bo'lsin. xohlasa. Cheklangan holatda qoldi, xudo Bosib xohlasa. qo'yinglar shu joyiga. Lak timiqlab qo'yaveringlar. Ana, akalar. Akalar, mana bu poli baquvvatmi, unaqami, bunaqami deyishadi. Hali yuqorida ko'rsatganimiz 100 dollarlik variant, aka. Hozircha bu pol qatirilgani yo'q, pol qatirib beriladi. Markalargacha qo'yib ketilgan. Materiallarni ko'rsatib o'taverasiz, xudo xohlasa, bemalol, Xudo xohlasa. bexijolat. Bularimiz qanaqa variantda, aka? Bular ham o'zgacha необычный variantda chiqqan, aka. Xo'p, bularimizni размер i 2,5 ga 1,5 bo'ladi. 2,5 ga 1,5. Aha, bu katta qo'chqorlarga, kichkina qo'chqorlarga mana unisi mana ko'rsating, yaqinroq olib keling, mana bu yerdan bo'shaydi, aka. Buni bundaroqqa jildirib qo'yishingiz mumkin yoki kallasi katta bo'lib ketsa, bundaroqqa jildirib qo'yishingiz mumkin. Buni легировка qilsa Легировка bo'ladi. qilsa bo'ladi. Kichikligiga Ha, o'ta yangilik. Mana yerda mana suv idishlari ham taklanadi, mana bu qarang. Mashalloh, o'ng'ayli. Taklab Hech qancha joy qo'ysa, egallamas joy ekan. egallamaydi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, paqirlari bonus, vodiy ichida доставка si bepul, xudo xohlasa, yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, mana необычный kimga qanaqangi lyuks chorvadan deb kelsa, siz obunachilaringiz keladigan bo'lsa, kelishtirib beramiz, aka. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, hammalarga salomat Sog' bo'linglar, bo'ling. Akalar.